Assalomu alaykum, qadrli chorva ishqibozlari, kalta shoxli, yig'ish shoxli boquvchi aka-ukalarimiz. 9-mart. Xudo xohlasa, navbatdagi turamiz Qashqadaryo Yangiobod degan joyga ketyapti. Mashinamiz Qo'qonga ketyapti, mana, akalar. Bunisi Qashqadaryo Yangiobod. Siloslarimiz, xudo xohlasa, ko'p hali judayam. Bemalol murojaat qilaverasizlar, cheklanmagan miqdorda bor. Kelishilgan holda доставка larni ham, xudo xohlasa, arzon qilib yetkazib beramiz. 24:7 xizmatlaringdamiz. Mana, siloslarimiz holati. Judayam, o'tayam donli siloslar, mana. Mana. Mana, akalar. Vujudi don. O'tbas don olyapman deverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani. Elbek qassob xizmatlaringda, mana. Mana, akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani. Videoni chorva boquvchi aka-uka do'stlarga tarqatib qo'yasizlar. Xo'p. Telefon nomerlarimiz 93 375 67 77, 91 108 67 77. Silosimiz holatlari. O'tayam donli siloslar. Mana holatlari. Biron dona bir achigan, qurt yegan, qoraygan don, mana, hamma yo'q shunda. Vujudi don. Ko'rishlaringiz mumkin. Rangi ham tillon rangidaqa. Kelar. Bemalol mana murojaat qilaverasizlar. Mana silos. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani. Rosa juda mol qo'ylarga yem bo'ladigan holatda siloslarimiz, mana. Kimga qancha zarur bo'lsa aytaverasizlar, videoni tanish bilish yaqinlarga, mana, aka ukalarga tarqatib qo'yasizlar, akalar. Sog' bo'lasizlar.